Bir necha soatlar oldin O'zbekiston milliy terma jamoasi va Rossiyaning Rostov klubi hujumchisi Eldor Shomurodovga Italiya klublaridan biri qiziqish bildirgani haqidagi xabarlar tarqadi. Bu haqda dastlab Sport Italia va Tutto Mercato Web nashrlari jurnalisti Gianluigi Longari o'zining Twitter sahifasida xabar berdi. Rostov ham bu xabarlarni tasdiqlab, ma'lum bonuslar evaziga Italiya klubiga sotishga rozilik bildirgani haqida ma'lum qilindi. Xabarlarga ko'ra, Janova Shomurodovga bonus sifatida 7,5 million yevro va 1,5 million yevro taklif qilgan. Qolaversa, Shomurodovning keyingi transferdan ham 15% olishi mumkin bo'ladi. Xo'sh, Italiya nashrlari Shomurodovning transfer haqida nimalarni yozishmoqda? Sport Italia nashri: Janova to'xtamaydi, ular hujumchi Shomurodovga yaqin. Scamacca uchun Sassuolo bilan kelishuvdan so'ng Sport Italia nashri xodimi Gianluigi Longarining so'zlariga ko'ra, klub 1995-yilda tug'ilgan Rostov va O'zbekiston terma jamoasi hujumchisi Eldor Shomurodovni sotib olishga yaqin turibdi. Transfer narxi 8 million va muzokaralar rivojlanish bosqichida. Bir necha oy oldin Shomurodovga oid ba'zi takliflar rad etildi, biroq bu takliflar A seriya klubi tomonidan emasdi. Endi Shomurodovning Italiya kelish haqiqatan ham amalga oshishi mumkin. Buon Calcio a Tutti nashri: Genoaga Rossiyadan Eldor Shomurodov transferi yaqin. Futbolchilar va xodimlar o'rtasida COVID-19 infeksiyasi ko'payganidan keyin Rossoblu tomonidan 25 yoshli o'zbek hujumchisi Eldor Shomurodovga katta qiziqish bo'layotgani haqida Rossiyadan xabarlar kelmoqda. Bo'yi 1.90 sm va o'ng oyoq bilan o'ynaydi. Yevropa ligasi dastlabki bosqichdagi Maccabiga qarshi o'yinda yagona gol urgan Shomurodovning Rostov bilan shartnomasi tugamoqda va bu transferga yo'l ochishi mumkin. So'nggi oylarda futbolchini Lyon, Gent, Bordo va Manchester City kabi turli jamoalar 7 million yevro atrofida baholagan. Shunday qilib, faqat Scamacca bilangina muzokaralar davom etayotgani yo'q, deb yozadi nashr. Genoa News 1893 nashri: Genoa o'zbek Shomurodovni olib kelmoqda. 14 nafar futbolchi va xodimlarda virus bilan bog'liq ijobiy natija tufayli yuzaga kelgan muammolarga qaramay, Genoada bozor e'tibordan chetda qolayotgani yo'q. Hujum mutlaqo kuchaytiriladigan bo'limlardan biridir. Yangi ism Rossiyaning Rostov jamoasidan Eldor Shomurodov. Bu kelgusi bir necha soat ichida yopilishi mumkin bo'lgan bitimdir. 1995-yilda tug'ilgan Shomurodov o'zbekistonlik futbolchi. Rossiyaning Rostov klubi bilan 79 o'yinda 16 ta gol urgan. Ilgari Bunyodkor va Mash'al futbolkalarini kiygan. Primo Canale nashri: Hujumda nafaqat Scamacca va Balotelli, balki o'zbek Shomurodov ham paydo bo'ladi. COVID signaliga qaramay, Genoa ham bozor haqida o'ylayapti. Sassuoladan ijaraga olingan Scamacca va Balotellidan tashqari hujum uchun Rostovning markaziy hujumchisi Eldor Shomurodovning ismi ham bor. Muzokaralar narxi Tutto Mercato Web hisobotlariga ko'ra 8 million yevroga teng. Hujumchi Rostovdagi 79 ta uchrashuvda 16 ta gol urgan va terma jamoadagi 42 ta o'yinda 11 ta gol kiritgan. Bordiyu u Genoaga keladigan bo'lsa, qizil va ko'k libosni kiygan birinchi o'zbekistonlik bo'lmaydi. Chunki bir necha yillar oldin klubda Ilyos Zaytullayev o'ynagan edi.